Har doim men pallosda yotaman. Ha, qishloqqa. Ha, qalaysan, men uyimga yetib yon chorvoqqa deganim. Ha, ertalabdan ikkalamiz yashaymiz. Mayli. Qani do'stimniki bormikan? Yo'q ekan. U yo'q. Uyam ishga yetgandi. Ha, ya bular qayerdan keldi? Nima bular? Ya oddiy bo'q beryapti. Ya nima? Shu uy shundan keldimi? Bu nima o'zi? Bilmayman. Hamma chiqib ko'ramiz. Voy. Yo, sanda ekanmi? Shit, shit. Voy, televizorlarni tagida portal deb o'ylabman. Ha, televizorni ham qo'yib. Yo. Chiqamiz. Yo, sandiq, sandiq, sandiq. Yo, zo'r bo'ldi. Shuncha narsa endi. O kiyinaman. Gavharda. Yes. Yo'q, birovniki shekilli. Yo'q. Nimadirdan tushganda. Qayerdan kelgan bilmayman. Yana sandiq. Qilich yasayman. Ya sandiqni ochib qaraylik. Ya sandiq ichida hech bo'lib bo'lmasa kerak. Mayli. Da yopib qo'yamiz. Qara. Ha, yo, bu ham bormidi? Qani ko'raylik. Bor ekan. Ha, mayli, kirmaymiz. Nima bu? Qani ko'rsaychi. Nima bo'ldi? Bilmayman. Yana sindirish kerak. Ay, birov yetadi desam, tez bo'ldi. Do'stim bormikan? Yo'q. Yo'q. Nima? Do'stimni ko'rgandek bo'ldim. Yo'q. Yo'q. Qaraysan, yaxshimisan? Ha, yaxshiman. Uy qayerdan kelgan bilasanmi? Ha, bilaman. Ya, bilmayman ekan. Boshqa birovlardan so'ra. Mayli, boshqalardan so'rayman. Mayli, yaxshi qol. Bo'pti. Kim bilishi mumkin? Ya, bu yerda bormi ekan? Ya, eshik qo'yib yubordim. Chiqsa bo'larmikan? Yo'q, mayli. Zina qurmoqchi edim demoqchi edi. Bug' bilan qilib qo'yaveray. Sement qurmoqchi edim deydi. Ha, mayli, o'sha u do'stimni topishim kerak. Ha, yo'q. To'xtang. Ha, mayli, o'rtog'imni topguncha vaqtim ko'p qo'yar. Ya, kesaman demoqchi edim. Yaxshi bo'ldi. Ha, o'rtoq, yaxshimisan? Ha, nima, yaxshiman. Qayerdan kelgan bilasanmi? O'zim ham shunaqa qilib turibman. Ha, mayli. Ya, do'stim ham palda yotardi. Ay. Yo'q, ana bo'lsa kerak. Ha, mayli. Do'stim. Ha, nima bo'lyapti? Kompyuter tusharkan. Shuni bilasanmi? Aldamagan. Aldoqchi. Xo'p. Xo'p, mana shu yotmoqchi eman. Yo'q. Aldamabsan. Men nima dedim? Ay, Bomba tepadan tushyapti, kometa. Yo, televizorlarda yetishgan bo'lsa kerak. Qayerda edi ya mana? Ye. Madam Ash. Ya, nima tushdim? Ha, mayli. O, chapak menga chapak. Bu yoqqa yurish kerak ekan. Yo'q, bosdim. Demak, bunda ham bosdim bor edi. Ichlarida yashinyaptimi? Yana tushdi. Yo, bolakay, bolakay. Yo, vertolyotga. Men ham bormoqchi edim avtobusga. Granata bo'larmish. Ha, ketma. Ya, yana portladi. Do'stlar, chekkadagi videoni ko'rsangiz, shuni xohlasangiz ko'rasiz yo buni. Bu yerda ham yo'q do'stlar. Yarimtami? Yo'q, bitta ekan. Voy. Do'stlar, chekkadagi videoni ko'ring. Yo buni. Kattasini ko'rsangiz, zerikib qolsangiz kattasini, kichkinasini ko'ring. Yo kichkinasini zeriksangiz kattasini ko'ring. Ay, sandiqda nima? Iya, sandiqda nima? Ha, televizor qo'yishim kerak edi. Esimdan chiqyor. Qani qo'yamiz. Bugun sizlar kometa bo'lmadi. Buni bilaman. Nega? Sindirib. Chunki sizlar bilan kometa yaqinlashadi. Chunki quyosh bilan yer, oy, kometalar yaqinlashyapti. Chunki issiq aylanib u yerga yuboryapti. Yo'q. Bunga chidayman. Biz bilan qo'y. Sindirib. Boshqa kanalga yana bo'lish kerak. Menimcha. Sizlar bilan biz. Yo'q. Yo'q. Shartmi? Yo'q, masjidga kirmoqchi edim, lekin kirmagan ekan. Bu nima? Qayerdan kelganini bilmayman. Yo. Dinamit. Bo'pti do'stlar, ikkinchi qismiga xayr. Ya.